Bir necha kundan beri internetda juda ham muhokamalarga sabab bo'layotgan videorolik davomi. Bir necha forma kiygan xodimlar bir shaxsni uyiga bostirib kirib, uni juda shafqatsizlarcha do'pposlagan va jinsiy a'zosini yorib yuborgan. Undan so'ng bu shaxs vafot etgan. Albatta, hozir video davomida o'zingizlar yana to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Aslida bu jumboq nima bilan boshlandi va nima bilan tugashini bu videoda ko'rib bilib olasizlar. Aziz yurtdoshlar, videoda butun dunyo ko'rishligi uchun, sizni meni boshimga bunday holat tushmasligi uchun bittadan like bosasizlar degan umiddaman. Va albatta, agar qo'rqmasangiz, mardu maydon kommentariyga o'z izohingizni, fikringizni yozib qoldirishingizni tavsiya qilaman. Aziz yurtdoshlar, videoda boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Mars. Sizdan yagona iltimosim, bir qiz kulib o'tayotgan bir paytda ushbu kanalga obuna bo'lib, siz ham o'z hissangizni qo'shishingizni iltimos qilaman. Chunki bu kanal faqatgina sizlarga xizmat qiladi. Ushbu video rolikda ko'p gapirmasdan sizlarga taqdim etmoqchiman. Eslatib o'taman, kommentariyaga o'z fikringizni, izohingizni yozib qoldiring. Demak, video tomosha qilamiz. To'liq ma'lumotni video orqali ko'rib bilib olamiz. Marhamat. Bugun aynan shu yerda yakun yasayman. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiev bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rish kuncha xayr, salomat bo'ling.